analarımız, apa singillerimiz, şairelerimiz, icatkarlarımız ta uşar heykeller, ta agah heykeller, ta uygar heykeller bu millet. Bu milletin ayolları hiç kaçan budramaydı. Bahar bayramı, Zülfü Apa'nın tavallud ayamları kirletken katta katta bayramlar bilen çindilden tebrikleyimiz. Özbeğinin büyük şairesi, bütün dünya tanıyan insan biz için bir ramz bulup, biz için, hem de yaşlarımız için bir maksat bulup, intilişke arzugulik ibrat bulup durdu. Güzellikni iltib jahonga, sano aytib har o'tgan onga, jamolingga bo'lib mahliyo, istaringdan olgan chaziyo, bizga qibol tilarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Unutilar xazon rez kuzak, tabassuming yuzingga bezak, mehrlaring menga oldirib, yomg'irlarni yerga yog'dirib, suvlarini elarmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Tabiatni chamanzor etib, baxtimizday kularmish bahor, bugun tunda kelarmish bahor. Asadova Dilnoza, 2019-yil Zulfiya nomli davlat mukofoti sohibasi bo'lganman. 19 marotaba xalqaro tanlovlar sohibasiman. Mana bugun bahorning ilk kunlarida Zulfiya xonim poylariga guldasta qo'yib, dugonalarimiz bilan, opalarimiz bilan birga ularni yodga olib, xotirladik. Men san'at yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston davlat konservatoriyasida o'qiyman. Zulfiya xonimning izdoshlari bo'lganimdan faxrlanaman. Bu men uchun juda ham katta baxt. Zulfiya xonim davlat mukofoti men hayotimdagi eng katta mas'uliyatlardan biridir va bu mukofot meni maqsadlarim sari yuksaklarga erishishim uchun katta turtki bo'ldi. Ayamiz bahorni nihoyatda sevadi. Bahorgi tashnalik Zulfiya xonimning ko'plab she'rlarida o'z ifodasini topgan. Toshdan ham, yerdan ham, uduqlardan ham bahorgi kamqoq inson bor. U borki, sen ham boy, ko'rkam, kela qol tezroq. Bu satrlarda ayamizning bahorgi bo'lgan tashnaligi, qumsab borishlari, intizorlik bor. Ko'klam kuytsila koyiblar ekan. Aldamchi bahorni koyiblar ekan, xalqin seva-seva boyiblar ekan. Xalqining nozimi Zulfiya xonim, shoirlar olamning xur nafasidir. Bu jumla odamning falsafasidir. Bu kun ezgulikning g'alabasidir. Baxtning marosimi Zulfiya xonim, anglab ko'zimizda borligingizni. Anglab so'zimizda borligingizni, ko'ksimizga taqsayt yorlig'ingizni. Siz bizdan roziman, Zulfiya xonim, mendan rozimisan, O'zbekistonim. Men Toshkent tibbiyot akademiyasi 1-kurs talabasi Marjona Qiyomovaman. Akademiyamiz tomonidan tashkil etilgan Zulfiya xonim nomidagi maxsus stipendiya tanlovi g'olibiman. Bugun 1-mart, bahor ayyomi. Buyuk shoiramiz Zulfiya xonimning tavallud kunlari, akademiyamiz tomonidan tashkil etilgan tanlovlar, stipendiya tanlovlar juda ham ko'tarinki nuqta hali hamon bo'lib o'tmoqda. Bugungi tadbirda men juda ham xursandman. Akademiyamiz tomonidan yaratilgan shart-sharoitlar, ayniqsa Zulfiya xonimga qaratilgan e'tibor juda ham katta. Ya'ni Zulfiya xonim bu o'zbek xalqining, o'zbek ayollarining timsoli, vafo va sadoqat timsoli, tong kuychisidir. Akademiyamizda
umumiy hisobda 4 ta yo'nalish hamda bundan tashqari maxsus stipendiya uchun tanlovlar bo'lib o'tdi. Men tanlovda, ya'ni stipendiya yo'nalishi bo'yicha o'z hujjatlarimni topshirdim va tanlov g'olibi bo'ldim. Ya'ni Zulfiya xonim ijodini o'rgandik, izlandik, ular haqida turli xil maqolalar, respublika va xalqaro miqyosda ishtirok etdik va rektorimiz tomonidan, ya'ni akademiyamiz tomonidan yaratilgan barcha sharoitlardan o'zimiz uchun oqilona foydalandik. Ya'ni bugun bahor bayrami, Zulfiya xonimning tavallud kunlari, ularni qanchalik e'zozlasak, qanchalik qadrlab yanada o'rganib saboq olsak, shuncha ham kam. Zulfiya xonimga tab to'r qator misra she'rlarini aytib bermoqchiman. Bahorning ilk kunida ochilgan gulim, boy chechakning yuzlarim silaydi qo'lim, bog'imdagi nastarinim, ey atir gulim, bir umrning haqiqati Zulfiya xonim, vafoni tuylagan Zulfiya xonim, siz bilan keladi har yili bahorim.